koronavirus asosan keksalar, immun tizimi zaiflar va yoki biron bir qo'shimcha kasali borlarga qattiq ta'sir qilmoqda. Lekin yana bir toifa yoshlar borki, ular ham virus oldida ojiz qolishyapti. Bular tibbiyot xodimlari. Dunyo bo'ylab minglab tibbiyot xodimlari virusni yuqtirdilar va yuzlab yosh, sog'lom tibbiyot xodimlari og'ir ahvolga tushganlar, halok bo'lishmoqda. Buning sababi nimada degan savol ko'plab olimlarni va shifokorlarni qiziqtira boshladi. Nima uchun sog'lom yurgan yosh shifokorlar hatto o'lishmoqda? Mutaxassislarning aytishlaricha, kasalxonalarda koronavirus yuki yoki virus miqdori katta bo'ladi va uni qabul qilgan yosh sog'lom organizmlar ham unga qarshi kurashishga qiynalishlari mumkin. Bular qanchalik asosli? Albatta, odamning qancha miqdorda virus yuqtirishi ham uni virus bilan kasallanishida muhim bir omil hisoblanadi. Sababi ko'p miqdorda virus qabul qilgan odamda immun tizimi viruslarga qarshi bir vaqtda keskin kurashishga imkoniyati bo'lmasligi mumkin. Bundan tashqari shifokorlar doimiy ravishda kundalik, demak, ish jarayonida virus yuqtirganlar bilan kontaktda bo'lganligi bois ham ularda virus yuqish ehtimolligi, virus bilan kasallanish ehtimolligi nihoyatda yuqori hisoblanadi. Bundan tashqari bemorlar bilan yoki patsientlari bilan yaqindan ishlaydigan shifokorlar, jumladan lor, oftalmolog, stomatolog shifokorlari eng katta xavf ostida turgan shifokorlar hisoblanadi. Koronavirus ko'p yoshlarga yuqqanda, xususan bolalarda sezilmay ham o'tishi mumkinligi ma'lum. Lekin shifokorlarga kelganda ancha og'ir o'tmoqda. Ayni paytda ko'plab shifokorlar bugun koronavirus bemorlarga aylandilar. Yevropada eng ko'p aziyat chekkan mamlakatlardan biri Ispaniyada 12% yoki har 8-inchi koronavirusni yuqtirgan kishi bu tibbiyot xodimi. So'nggi xabarlarga ko'ra Qirg'izistonda bu yanada baland. Qirg'izistonda har 5-inchi odam yoki 20%dan ko'proq bemor aynan shifokorlar ekanligi bildirilmoqda. Hozircha shifokorlarga koronavirusning ta'siri to'la-to'kis aniqlangani yo'q va bu borada hali hamon tekshiruvlar ketmoqda. Lekin ma'lum shuki, shifokorlar koronavirusni ko'proq yuqtirishmoqda va yuqtirganda ham ular qanchalik yosh yoki sog'lom bo'lishmasin, virusning ta'siri halokatli kechishi mumkin.